Nima qilsak ki biz bir-birimizni yaxshi ko'rib qolamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Afshu salama baynakum." O'rtalaringizda salom yo'yinglar, bir-biringizga salom beringlar. Alloh uchun yaxshi ko'rganim uchun borib ziyorat qilib kelmoqchiman dedi. Shunda farishta aytdiki, "Bilib qo'y, men Alloh yuborgan farishtaman." Sen dostingni qanday yaxshi ko'rgan bo'lsang, bilginki Alloh seni shunday yaxshi ko'radi. Domlalar o'zlari ihson qilishga targ'ib qiladi. Bir kambag'alni yetim yesirni ko'rganda boshini silab unga yordam qilish kerak deydi-yu, lekin so'rab borsak bermaydi deb yozibdi. Musulmonlarni dini ularni qoloq qilib qo'ygan deyapti. Astag'firullah azim. Go'yoki Qur'on va hadis bizni dunyodan uzib qo'ygan. Dinimiz bizni qoloq qilib yurmagan. Dinimiz buyurganini biz amal qilmaganimiz uchun qaloq bo'lyapmiz. Bugun Arab diyorlaridagi bo'layotgan jang jadal dinga emas, dunyoga emas, uy qurishga berilib ketganligi uchun, shahvatini qondiradigan ishlarga berilib ketganligi uchun ham bugun qulga aylanyapti. Muqaddas islom dini bizni tinch, totuv, o'zaro axloq, inoq, ahli inoq, hamjihat, kechirimli, bir-birimizga do'st va birodar bo'lib hayot kechirishga buyuradi. Tarixdan ma'lumki, dinimizning mana shu ko'rsatmasiga amal qilgan yurtlar doimo baxtli va saodatli hayot kechirishgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda buyuradi, marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minlar bir-birlariga birodardirlar, aka-ukadirlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam esa hadislarda al-muslimu akhul muslim. Musulmon musulmonga birodardir, akadir, indir deya marhamat qiladi. To'g'ri. Aka-ukalik tushunchasi bizni xalqimizda ikkita. Birinchisi bir ota-onadan dunyoga kelgan aka-uka. Bularni o'rtasidagi mehr, muhabbat, muruvvat dunyodagi eng balani hisoblanadi. Chunki jigari. Bir joyi og'risa, ichi achiydi, akam mazasi bo'lmayapti deydi. Yo opam kasal bo'lib qopti deydi, qiynalib qopti deydi. Birinchi bo'lib aka-ukani opa-singilda o'zini jigari kuyinadi. Ko'chadagi aka-ukamiz, u bizga qarindosh emas, sinfdosh emas, bitta mahalladosh emas, balki yoshi bizdan katta yoki kichkina bo'lishi mumkin. U aka-uka endi u tashqaridagi aka-uka bo'ladi. Biz aytmoqchi bugun bo'lgan bugungi masala aynan tashqaridagi sizu bizga begonayu, lekin din evaziga, dinni deb, islomni deb, musulmonchilikni deb bir-birimiz bilan xuddi jigarday bo'lib ketgan aka-ukalarimiz to'g'risida bo'ladi. So'zim boshida bir narsani eslatib ketay. Ba'zilar aka-ukalik, do'stlik deganda to tiriklik vaqtigacha qiladi. O'lgandan keyin unutaveradi. Yo'q. Bizi dinimiz tirikligida qandoq aka-uka bo'lsa, o'lib ketgandan keyin ham unga qilingan yaxshiliklar to'xtamaydi. Qandoq qilib? Alloh Qur'oni Karimda Robbana ufir lana va li ikhwanina allazina sabaquna bil iman va la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu robbana innaka raufur rahim deb duo qiluvchilarni maqtaydi. Ular kimlar? Hayot davrida aka-uka edi. Birodar edi. O'tib ketgandan keyin haqqiga duo qilyapti. Sabaquna bil iymon, bizdan oldin iymon bilan o'tib ketgan akalarimiz, do'stlarimiz yoki ukalarimiz, Allohim ularni mag'firat qilgin deb o'lgandan keyin ham unutmaydi degan. Demak, bu hayotda siz bir ulfatingiz bor, do'stingiz bor, maktabda birga o'qigan sinfdoshingiz bor, farqi yo'q, do'st edingiz, lekin vafot etdi. Endi uning ahliga, farzandlariga yaxshilik qilishlik, demak uning tirikligidagi xursand bo'lishi bilan bir xil bo'ladi. Dinimiz mana shunga buyuradi. Birodarlik umumiy va xos bo'ladi. Umumiy birodarlik mana hozir siz meni taniysiz, lekin men sizni ko'rmaganman, tanimayman. Lekin siz meni ko'rganingizda assalomu alaykum deb ketaveraman. Namozxonligingiz, musulmonligingizni e'tiborga olib. Shariatimizda umumiy bo'lgan insonlarni birodarligini o'rtasida bir qancha masalalarni bayon qilingan. Birinchisi salom berish va alik olish. Dinimizdagi eng sehrli masalalardan bittasi shu. Boshqa viloyatga bir ish bilan borsangiz ham,
Begona bir insonni ko'rsangiz, assalomu alaykum deb qo'lingizni ko'ksingizga qo'ysangiz, haligi insonda sizga mehr paydo bo'ladi. Siz tanimaydi u. Musulmon bo'lganligingiz uchun, u ham musulmon bo'lganligingiz uchun birinchi ish shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qildilar. La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu va la tu'minu hatta tahabbu. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتوه فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytibdilar ki mu'min bo'lmaguningizlarcha cennetke kirmaysizlar. Demek cennetning şartı mu'min bo'lish. Mu'min Allohga va farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, oxiratga, hisob kitobga, jannat va do'zaxga ishonish degani. Demek mu'min bo'lmagunimizcha cennetke kira olmaymiz. Alhamdulillah mu'minmiz. وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا Endi mu'min bo'lolmaysizlar hatto bir-biringizni yaxshi ko'rmaguningizcha do'st bo'lmaguningizcha aka-uka bo'lmaguningizcha sizlarni bir-biringizni yaxshi ko'rib qolishinglar uchun bir ishga dalolat qilaymi dedilar. Nima qilsakki biz bir-birimizni yaxshi ko'rib qolamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki afshu salama baynakum o'rtalaringizda salom yo'yinglar bir-biringizga salom beringlar. O'rni kelganda aytib ketaman. Bugun shunday bir hayotda fitnalarni ko'ramiz. Shunday bir holatlarni ko'ramiz. Agar boshqa din vakili bilan musulmon o'rtasida bo'lsa tushunsa bo'ladi. Lekin musulmon bitta masjidda namoz o'qiydi, bitta imom orqasidan xiddo qiladi, lekin bir-birini ko'rib salom bermaydi. Nimaga salom bermaydi? U o'zini haq, u odamni nohaq deb biladi. Bid'atchi deb biladi. Ya bu mazhabga erishgan mazhabni quli deydi va hokazo. Mana o'zimiz ham shunda men atayin qarab ketaman, men qas qilaman. Shunda yigitlar bor, shunda qaraydi, sizga qaraydi, o'tib ketaveradi. Nima aybimiz bor biz? Pulini olib qo'ydikmi? Yo pulini olib bermayapmizmi? Yo uni masjid ichida uyaltirdikmi? Ha? Qudandachiligimiz uzildimi? Nima bo'ldi? Yo'q, salom bermaydi. Kibr bu. Voy namozxon. Aytib qo'yay, kibr bu. Men bir necha marta borib, boshimni egib, o'shalarning oldiga borib, assalomu alaykum, ya assalomu alaykum qaraqa deydi. Xuddi men tanimaydi-yu, bir osmondan tushib qolib, yerdan chiqib qoldimmi, ko'rmaganda uyalgandan ham qaraqa deyapti. Menga salomi kerak emas uni. Bu yerda nimaga biz bitta masjidda o'qisak namozni? Hatto shular iqtido qiladi shu imomlarga, noiblarga, qaraqalarga, lekin salom bermaydi. Bu kibr bu. İslam bu nima? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytibdilar. Bir-biringizni yaxshi ko'rib qolishingizni yo'lini aytaymi? Ha, bir-biringizga salom beringlar. Shu uchun salom berishda sehr bor degani shu. Beganani sizga tanish, beganani aka-uka qilib qo'yadi. Ikkinchisi bemor bo'lsa borib ko'rish. Do'stimizni bemorligini eshitdikmi? Imkon bo'lsa bir to'rtta nonni olib borib, ko'ngil ko'tarib so'rab borishimiz kerak. Do'stlik shunda-da endi. Qiyinchilik kunda, og'ir kunda insonning boshiga bir bemorlik yetganda bo'ladi, u sizni to'rtta noningizga ham zor emas. Lekin kelib do'stim, ey, sinov bu. Xudo xolasi yaxshi bo'lib ketasan, avvalgidan ancha yaxshisan degan so'zingiz o'zi bir savob, sadaqa hisoblanadi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan bir hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsadallohu ta'ala ala madrajatihi malakan." فلما اتى عليه قال اين تريد قال اريد اخا لي في هذه القريه قال هل لك عليه من نعمه تربها عليه قال لا غير اني احببته في الله تعالى قال فاني رسول الله اليك بان الله قد احبك كما احببته في صدق الرسول Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilarki bir yigit bir kishi boshqa bir qishloqdagi do'stinikiga ziyorat qilishga yo'lga chiqdi. Alloh taolo unga yo'lida inson suratida bir farishtani yubordi. Inson suratidagi bir farishtani yubordi. Farishta so'radi: "Ey inson", dedi, "qayerga ketyapsan?" Dediki: "Men falon qishloqdagi do'stimni ziyorat qilgani ketyapman." Shunda so'radi farishta: "Seni unga bir va'dang bormi? Olib borib beradigan narsang bormi? Yo bir muhtojliging bormi unga?" deganda "Yo'q", dedi. "Mani unga muhtojligim yo'q, uni esa menga muhtojligi yo'q. Men uni Alloh uchun yaxshi ko'raman.
Allah uchun yaxshi ko'rganim uchun borib ziyorat qilib kelmoqchiman dedi. Shunda farishta aytdiki, bilib qo'y, men Alloh yuborgan farishtaman dedi. Sen do'stingni qanday yaxshi ko'rgan bo'lsang, bilginki Alloh seni shunday yaxshi ko'radi dedi. Mana azizlar, bir do'stingizni ziyorati bemor bo'lsin, sizga muhtoj bo'lsin, bo'lmasin, borib ko'rib, ko'ngil so'rash uchun borishligingiz Alloh uchun yaxshi ko'rib, sizni Alloh taolo yaxshi ko'rishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo kimni yaxshi ko'rsa, uning ishi yaxshi bo'ladi. Ya'ni ishi yaxshi bo'ladi deganda boyib ketadi tushunmanglar. Baxtli bo'ladi. Baxtli faqat dunyo bilan bo'lmaydi. Hayotdagi farzandini tobi bo'lishi, ayolini xiyonat qilmasligi, halol rizq kasb bo'lishligi, demak uni baxtli bo'lishi. Alloh yaxshi ko'rgan inson ana shunday bo'ladi. Demak, azizlar, bu dunyoning ishi, muammosi, g'ami oilamizga ham tugamaydi. Haftada bir hech bo'lmasa boshqa bir tumandami, shaharda yashaydigan do'stlarimiz bo'lsa, bir kunni rejalashtirib, 2 soat, 3 soat vaqtimizni ayab, shu borib, shu hadisga amal qilib kelishni ham odatlansak, inshaalloh Allohning mahbub bandalaridan biri bo'lishimiz aniq. Undan tashqari, birodarlik deganda vafot etsa, o'zimi yoki uning yaqinlarimi janozasida qatnashish. Sizni biror bir xayrga, yaxshilikka chaqirsa, qaysi ma'noda bir ehson qilyapti, to'y qilyaptimi? Borish. Agar unga ahd qilgan bo'lsangiz, ahdingizga vafo qilishingiz. Mazlum bo'lsa, yordam berishingiz. Mushkuli bo'lsa, unga yordam qo'lini cho'zishingiz, demak bu birodarlik hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda Allohga eng sevimli banda odamlarga ko'proq manfaati tegadiganidir. Alloh taolaga eng mahbub amal musulmonning qalbiga xursandchilik kirgizishingizdir. Undan ham tashvishlarini artishingiz, zimmasidagi qarzini uzib berishingiz, ochligini ketkazishingizdir. Musulmon birodarimni hojatini chiqarish yo'lida yurishim Masjidun Nabaviyda bir oy e'tikof o'tirishimdan yaxshiroqdir. Kim o'ch olishga qodir bo'la turib g'azabini yutsa, Alloh uning qalbini qiyomat kunida o'zining roziligi bilan to'ldiradi. Kim birodarining hojati bilan yurib uni ravo qilsa, Alloh qadamlar toyadigan kunda uning qadamlarini sobit qilib qo'yadi deb hadislarda marhamat qildilar. Demak, musulmon harakat qiladi bir insonni qalbiga xursandchilik kiritishga. Xoh dunyoviy, xoh diniy ish bo'lsin, farqi yo'q. Yoki bo'lmasa, biror bir boshiga tashvish tushgan bo'lsa, u qila olmayapti, yecha olmayapti, shunga aqli yetmayapti, farosati yetmayapti yoki imkoni yetmayapti, sizda o'sha narsa bor. Siz unga yordam qo'yaring. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida yana agar qarzi bo'lsa, qutula olmayotgan bo'lsa, siz boy bo'lsangiz, uni qarzini qutqazib yuboring. Agar och bo'lsa, ochligini ketkazadigan darajada taomni bering deb hadislarda aytdilar. Shu yerda bir narsani aytib ketay. Biz mana shu suhbatlarni qilganimizdan keyin internetda chiqadi, tagida har xil qalbida yarasi bor, qalbida yiringi bor insonlar shu salbiy tomonni izlashadi. Yaqinda bir rolik chiqibdi, 2.5 daqiqalik. Shu rolikdagi bitta so'zni bittasi ushlab olibdi-da, shunaqa endi chaynayapti. 2.5 minutda o'tdi, qancha so'z aytilgan, birontasini eshitmayapti, birontasini aytmayapti to'g'ri deb bitta so'zni aytganiga endi haligi insonni yerga ko'm tashayapti. Munofiqdan olyapti, kerak bo'lsa kofiram deyapti. Ularning qalbida yarasi bor azizlar, marazi bor ularning. Ular yaxshi tomonni ko'rmaydi videoni, yomon tomonni ko'radi. Domlalar o'zlari ehson qilishga targ'ib qiladi. Bir kambag'alni yetim yesiri ko'rganda boshini silab unga yordam qilish kerak deydi-yu, lekin so'rab borsak bermaydi deb yozibdi. Endi qarang. Birinchidan u internetga kirish uchun oylik pul to'lash kerakmi? U internetni ko'ra olish uchun yaxshi telefon bo'lish kerakmi? Demak, uni puli bor-da. Qo'lida yaxshi telefoni bor. Bir oyga 50 ming, 60 ming bir oylik internet yoqish uchun puli bor. Lekin domlarning ma'ruzasini eshitib, domlarni yomonlayapti, yordam bermaydi. Ha, sen kasb qilmi? Masjidning atrofida turadigan aksar kasb qiladi. To'g'risini aytish kerak. Haqdor odam so'ravurishga uyaladi. U kasb u. Kasb u. Voy, tushuning, bolalarim yetim qoldi. Hech yetimligi ketmaydi.
Yetimlik balog'atga yetguncha-ku. Yo'q, balog'atdan o'tib ketsa ham otasi bo'lmagan uchun yetim, erim o'lib ketgan. Shunaqa bir rivoyatlarni aytadiki, imomlar ham hayron qoladi. Biz mana 3000, 5000 odamga ma'ruza qilamiz. O bitta bo'lib turib imomni aldaydi. Shunday vaqtda va amma sa'ila fa la tanhar degan oyatga amal qilamiz. So'rovchini nahr qilma, mayli u qanaqa toifa bo'lsa ham urushmaymiz, boshqa qilmaymiz. Lekin qalban shunga bergimiz kelmaydi. Chunki kasb bu. Ba'zilari shunaqa zo'r kiyinib olgan. Ba'zilari yo'lda turib bola ko'tarib olgan. Chaqaloq rahmi kelsin deb. U bola o'ziniki emas, kerak bo'lsa o'rgansangiz. Qanaqa qilib ehson qilasiz unga? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu hadislarni aytar ekanman, shu so'zlar esimga tushdi. Unaqalarni emas. Ular so'ramaydi. Boriga ro'zg'orni boriga kifoyalanib yashaydi. Biz aytayotganlar siz yemagan narsani ertalab nonushta yegisi kelganligi uchun so'ravoradi. Alloh insof bergunlar. Musulmon birodarning hojatini chiqarish yo'lida yurishim Masjidun Nabaviyda bir oy e'tikof o'tirishimdan yaxshiroq. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning masjidlarda bir oy o'tirish o'zi baxt. Bo'lib turib u yerda bir oy e'tikof o'tirish umundan da baxt. Lekin bir insonni mushkulini artish yo'lida yurish Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir oy e'tikofdan afzal bo'lgan ish. Kim o'ch olishga qodir bo'la turib g'azabini yutsa, Alloh uning qalbini qiyomat kunida o'zining roziligi bilan to'ldiradi. Bu oson emas. Sizga nohaqlik qilyapti bir inson, bilasiz uni ayblarini, lekin aytmaysiz, mayli birodar, deb to'g'ri muomala qilib chiqazib yubordingiz. O'sha mayli deyishingiz o'zi katta bir baxt, katta bir jasorat. Lekin ba'zida aytib yuboramiz, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'shandan ham ehtiyot bo'lishga targ'ib qilyaptilar. Kim birodarining hojati bilan yurib uni ravo qilsa, Alloh taolo qiyomatda qiynalib jannatga tushamikinman, do'zoxga tushamikinman, nomaya amolim o'ngdan berilarmikin, chapdan berilarmikin deb ezilib turgan vaqtda Alloh taolo ey bandam, ke seni jannatimga kirgizaman deyar ekan. Bizga shu kerak. Alloh hammamizga shu ne'matni nasib qilsin. Birodarlik deganda yana ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan masalalardan biri zulm qilmaslik. Ha, do'st do'stiga zulm qilmaslik. Ayniqsa eshitamiz, qora aka 10 yillik do'stim kiydirib ketdi deydi. 15 yildan beri do'stmiz, lekin mana shunday tushirib ketdi deydi. Borda shunaqalar. Ba'zilar ana shu umumiy do'stlik deganda dunyosi uchun do'st bo'la oladi-da, 1-2 yil o'zini fidoi qilib ko'rsatadi, ibodatli, taqvodor qilib ko'rsatadi. Qarabsizki, bir kun shunday tushib tushirib ketadi, haligi insonni kasal qilib qo'yadi. O'shuning uchun bu dunyoda haqiqiy do'st topish qiyin. Siz qiynalib qolganingizda ham, yaxshi bo'lganingizda ham sizga Alloh uchun do'stlik qiladigan odam topish qiyin. Ko'pchilik qo'lingizdan ish ketib qolsa, telefon ham qilmay qo'yadi. So'ramay ham qo'yadi. Hayot o'tib ketaveradi, lekin haqiqiy do'st sizni boshingizga musibat yetsa ham do'st, sizga xursandchilik kelsa ham xursandchiligingizga sherik bo'lgan do'st bo'ladi. Ana shu ma'noda islom dini, muqaddas islom dinimiz, demak siz va bizning do'st ekanmiz, bir-birimizga zulm qilishdan qaytaradi. Va shu bilan bir qatorda past sanamaslik do'stini, ungini pastga urmaslik yoki uni odamlar oldida sharmanda qilmaslik ham bu do'stlik shartlari ekan. Bir do'stingizni yaxshi ko'rdingiz, Alloh uchun yaxshi ko'rdingizmi, biling, yana bir katta bir mukofot bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Imom al-Buxoriy rivoyat qilgan hadisda aytilinadiki: "Sab'atun yudhilluhumullohu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilla wa rajulan tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi." Qiyomat kunida yuqorida aytganimizdek hamma o'zi bilan o'zi, hech bir soya yo'q. Bitta soya bor. U ham bo'lsa Allohning arshini soyasi bor. Ana shu arshning soyasidan 7 toifali insonlar soyalanadi. Tasavvur qiling, ko'chaga chiqib, qattiq issiq bo'lsa soyani izlab qolasiz. Soyaga borsangiz, turaverasiz, maza qilib turasiz. Lekin issiqda ko'p vaqt tura olmaysiz. Bu dunyoning arzimas, haligi miqdori kam bo'lgan issiqligini aytayapman. Qiyomatdagi insonni boshiga nihoyatda quyosh yaqinlik turishda hadis bor. Biz hozir quyosh qancha ming kilometr tepadagi shu issiqiga chidamaymiz. Ana shunday vaqtda butun insoniyat shu salqinlansa-yu, nomaya amal o'ng tomondan berilsa-yu, jannatga kirib olsa. Dard shu.
Ana shundoq kunda 7 toifaning bittasi biz aytayotgan masala, biz aytayotgan mavzu Alloh uchun bir-birini yaxshi ko'rsa, Alloh uchun jamlansa va Alloh uchun bir-biridan ajralsa. Demak, sinfdoshimiz bo'lmagan, yoshdoshimiz bo'lmagan, mahalladoshimiz bo'lmagan, qarindoshimiz bo'lmagan bo'lsa-da biz bir insonni Alloh uchun yaxshi ko'rib qolamiz. Nima uchun? Diniga, Alloh taolaga va rasuliga itoatli bo'lganligi uchun. Bizga shunisi qiziq. Mana Hazreti Bilal radıyallahu anhu qayerdan edilar? Habashistondan. Arab emas edilar. Arab diyorida o'smagandilar. Lekin butun sahobalar Hazreti Bilal bilan faxrlanardi. Ular do'st edi chunki. Do'stlik nima sababdan? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan sahoba bo'lgan uchun. Birinchi azonni aytgan insona, azonni boshqa inson ko'rdi, boshqa sahoba ko'rdi, lekin aytishni Hazreti Bilalga aytdilar. Nima uchun? Savtlari go'zal edi. Bilal mendan degan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam gaplari bor. Yoki Salmon Farsi, Farsdan kelganlar, Arab bo'lmaganlar. Nima uchun Arablar un bilan faxrlandi? Arab emas edi-ku. Bu yerda Arab, Habash, Farsligida emas. Bu yerda uhuvat, dindoshlik, dindorlik yotar edi. Ana shu uchun ular u sahobalar bilan faxrlanishar edi. Demak, Alloh uchun bir do'stni yaxshi ko'rsak, aytib qo'yishimiz kerak ekan. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Endi Alloh uchun yomon ko'rish qanaqa bo'ladi desa, hayotda shunaqa insonlarni ko'rasiz, din dushmani. Dinni yomon ko'radi, dindorlarni yomon ko'radigan insonlar bor. Endi xolismi, xolamaysizmi? U begona tugul jigaringiz bo'lsa ham ichingiz achimaydi unga. Yo noto'g'rimi? Men bugun ertalab ma'ruzada shuni aytib berdim. Hozir shu holat kelgani uchun aytay. 80larga kirgan inson. Professor o'qituvchi ekan. Allomayi zamoning ekan o'zini sohasida, lekin hech narsa qilmagan. Domla deydi, ilm to'g'risida gapiryapsiz. Qaysi arab davlat mashin o'ylab topgan deydi. Men ungacha indamadim. Siz nima sohada desam, voy odam aytayaptiki, shu texnika yaratish bo'yicha ekanda. Kim aytdim, qo'ying, arablarning nima ishingiz bor? Siz nima yaratdingiz dedim. 80ga kiribsiz, qaysi mashin yaratdingiz? Siz mingan mashin o'risi mashinasi bo'lsa, biz minayotgan mashin yana birovniki bo'lsa, qani siz 40 yil 50 yildan beri o'qituvchi ekansiz, qanaqa mashin yaratdingiz? Marojni chiqazadigan bir texnika yaratdingizmi? Men nima uchun bu gapni aytdim? U odam aytayaptiki, musulmonlarning dini ularni qoloq qilib qo'ygan deyapti. Astag'firullohlar nima tugilay. Go'yoki Qur'on va hadis bizni dunyodan uzib qo'ygan. Keyin aytdim, otaxon, siz dedim, o'zingiz sohangizdan tashqariga chiqmagan ekansiz. Bir islom tarixini ham o'qing dedim. Internetga kirib, musulmonlarning tarixdagi namunali shaxslarini dedim, bir o'qing dedim. Yevropaliklar, bugungi g'arbliklar cho'milishi o'ziga or deb bilgan. Isqirt bo'lib yuravergan. Islom kelib, g'uslni farz qildi. 5 vaqt namozda tahoratni farz qildi. To'g'rimi? Ular yuvinmay yurgan. O'qinglar, men to'xmat qilayotganim yo'q. Hojatxonasi uyining ichida bo'lgan. Hozir ham hojatxona uyining ichida, lekin bizda bir to'siq bor, devor bor, ochiq bo'lgan. Internetga kirsanglar, yozib qo'yibdi g'arbdagi hojatxonalar masalasi. Ana shunday bir vaqtda oyog'i yo'q, oyog'i kesilgan insonlarga protezni Misrlik olim topgan, musulmon olim topgan. 1821 yılda vafat etken, tug'ilgan. Muhammad Qadri Basha degan insonni men hozir o'qiyapman kitoblarini. Al-Ahkamush Shar'iyya fil Ahvalil Shaxsiyya degan kitob. 4 tomlik kitob ekan, bir birodarimiz olib keberdilar. Oilaviy munosabat. Keling, kitob o'qishdan oldin odamning hayotini o'rgandim. 1821 yil Misrda tug'ilgan. O'zi turk, otasi turk. Usmoniylar xalifalik davrida otasi o'sha tumanga borib hokim bo'lgan ekan. Misrlik bir qizga uylangan, keyin Muhammad tug'ilgan. Otalarining ismi Qadri Basha. Pasha deydi ular. Otalari fransuz tiliga bergan ekan. Fransuz tilida eng yetuk tilmochga aylangan. Moliyaga o'qitib kirgan ekan, kirgizgan ekan, iqtisodchi. Buyuk bir iqtisod. Ana undan keyin shariat ilmini o'rgatgan ekan. Qarang, o'sha vaqtda xalifani tarjimoni bo'lgan ekan. Hokimning o'g'li.
Ve o insan şer'i ilimlerini o'rgangandan keyin g'arb bilan, asosan Fransuz tilini o'rganganligi uchun Fransuzlar bilan shariatdagi oilaviy munosabatlarni jamlagan ekan. U Fransuzlarga o'rgatish uchun. Ya'ni islom bilib qo'y. Ayol deganda tushuncha mana bunaqa, farzand deganda tushuncha bunaqa, mahr bunaqa, infoq bunaqa, munosabat bunaqa degan bir nechta qonunlarni yaratgan ekan. Qur'on va sunnatdan ta'sirlanib. 1821 bo'lsa, 65 yoshda vafot etgan inson bo'lsa, ana qarib bir asr bo'lyapti. Shu odamning hozir kitobi eng muhim kitoblardan biriga aylangan. Sen o'qi, musulmonlar nima qilganini. Nima moshin yaratgan deydi. Dunyo faqat moshindan iborat emas-ku. Alloh asrasin. Qanday qilib bu odamga mehrli bo'lasiz? Diniylar deyapti sizlarni qola qilib qo'ygan deb. Demak u musulmon emas. Lekin ertaga ko'rsa janoza o'qiydi shunga. Dinimiz bizni qoloqqa buyurmagan. Dinimiz buyurganini biz amal qilmaganimiz uchun qoloq bo'layapmiz. Bugun arab diyorlaridagi bo'layotgan jang jadal dinga emas, dunyoga emas, uy qurishga berilib ketganligi uchun, shahvatini qondiradigan ishlarga berilib ketganligi uchun ham bugun qulga aylanyapti. Aslida neftni 3dan 1 qismi shu arablarda, musulmonlarda. Agar u pulni o'z o'rniga ishlatsa, bilasizmi nima bo'lib ketadi? Doktori ajam, arab emas. Quruvchisi g'arbliklar, o'qituvchisi g'arbliklar. O'zida yo'q. Nimaga o'qimaydi? Qasr quradi, 001 degan nomer oladi, 5 million dollarga. Jinnilikni qilib yuraveradi. Ana keyin qarabsizki, qorni og'rib qolsa ham 1000 dollar, 10 000 dollar berib, g'arblikni oldiga qornim og'riyapti deyaveradi. Qani musulmonlik? Musulmon shunaqa bo'lsin deganmi? Qur'on hadisda yo'q. Dunyoga kerak bo'lgan ilmni hammasini o'rganishimiz kerak. Aslida arablarning bu kunga tushishiga din sababdor degan inson xudoning dushmani. Xudo yaratgan bu dunyoni. Sizu bizni ham, rizqimizni ham, o'sha har qanday sohani ham Alloh taolo yaratgan. Faqatgina uni biz to'g'ri ishlata olsakgina sizu bizga foyda beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ishora qildilar. Azizlar, dunyoda yaxshi insonlarga muhabbat qo'yaylik. Aka-uka bo'laylik. Ha, shunaqa oramizda oramiz qaysi ma'noda bo'lmasin, insoniyat umuman yashayotgan jamiyatimizda shunaqa insonlar bor. Qo'shiqchilarni yaxshi ko'rib qoladi, artistkalarni. Yoki bo'lmasa futbolistlarni yaxshi ko'rib qoladi. Hatto g'arblik bo'lsa ham, musulmon bo'lmagan shaxs bo'lsa ham shuni farzandiga qo'yadigan insonlar bor. Alloh asrasin. Mana bu hadisni eshitaylik. Inna a'robiyan qala li rasulillahi sallallohu alayhi va sallam mata sa'a. Qala lahu rasulullohi sallallohu alayhi va sallam ma a'adatta laha. Qala hubballohi va rasuli. Qala anta ma man ahbabta. Bir a'robiy rasulullohni oldilari kelib, ya rasululloh, qiyomat qachon bo'ladi dedilar. Shunda rasululloh, sen nima tayyorlading qiyomatga? Xo'p. Qiyomat so'rayapsan. Qiyomat bo'lib qolsa, sen tayyorgarliging bormi? Shunda aytdilarki, mani tayyorgarligim Alloh va uning rasulining sevgisidan boshqa narsa yo'q. Shunda rasululloh aytdilarki, qiyomatda kim yaxshi ko'rsang, o'shan bilan bo'lasan dedi. Mana azizlar. Dunyoda kimga ko'proq muhabbat bersak, kimni ko'proq yaxshi ko'rsak, qiyomatda ham o'shalar bilan bo'lamiz. Biz aytayotgan shaxslar ko'pi musulmon emas. Ko'pi musulmon emas. Demak, shunda ulug'larni, azizlarni, ahli ilmlarni, qorilarni, muttaqilarni, Allohning valilarini yaxshi ko'raylikki, do'st tutaylikki, qiyomatda ular bilan birga bo'lamiz. Dunyo ahli dunyoni sevsa, o'shalar bilan bo'ladi. Ularni qayerda bo'lishi hammamizga ma'lum. Endi xos bo'lgan do'stlar bilan o'rtamizdagi huquqlar. Bu xos bo'lgan deganimiz haligidek etilingandek doim biz birga yuradiganlarimiz. Masalan, ba'zi yuqorida aytganimdek do'stlarimiz bor, musulmonlik har zaman ko'ramiz. Bir-birimizga ishimiz tushmaydi, boshqa joyda yashaydi. Lekin biz aytayotganimiz mumkin mahalladoshimiz bo'lishi mumkin, mumkin sinfdoshimiz bo'lishi mumkin, mumkin oliy dargohda birga o'qigan kursdoshimiz bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. U har kun kunda kunora ko'rishadiganimiz eng yaqin do'stimiz. Yuqorida aytgan hamma narsa bularning ustida bor. Bo'lsa janozasiga borish, to'y bo'lsa xursandchilik, mahzun bo'lsa uni xursand qilish, boshiga mushkul tushsa yengil qilish bu bor. Lekin yana qo'shimcha bir ikkita narsa bor. Buning birinchisi debdi,
3 kundan ortiq vaqti undan ajralmasin. Qarang, eng yaqin do'stingizni maylidir u tijoratchidir, uyiga kela olmayotgandir, ko'p vaqt tashqarda bo'lar, siz uchrasha olmayotgandirsiz. Hech bo'lmasa telefonda do'stim, bormisan, yaxshimisan, salomatliging yaxshimi, ishlaring yaxshimi deb qo'yish kerak ekan. Savol tug'iladi-da, nega? Nima uchun islom birodarlikka da'vat qiladi desa, agar sizni do'stingiz bo'lsa, azizlar, dunyoda xor bo'lmaysiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka'dan Madinaga hijrat qilib kelgan sahobalarni ansorlar bilan do'st qilib qo'ydilar, to'g'rimi? Sen senga, sen senga deb bir-birlariga birodar qilib qo'ydilar. Muhojirlar yangi mehmon edi. Madina shart-sharoitini bilmasdi. Pullari yo'q edi, dunyosi yo'q edi. Hatto boy ansorlar nima qilishdi? Uyini bir bo'lagini berishdi. Buni noto'g'ri tushunish kerak emas. Hatto ayollarni taloq qilib nikohlab berishdi ayoli yo'qlarga. O'rtaga bor mulkini olib kelib, yarmini bo'lib berishdi. Bu borada Qur'onda ular maqtalingan. To'g'rimi? Kasal bo'lsa bir-birini ko'riydigan edi. Umuman do'stlik bu dunyoda sizi yaxshi va yomon kuningizda kerak bo'lgan narsa. Allohning do'sti deymiz. Alloh do'stga muhtoj emas, bu yaqinlik ma'nosida. Lekin bandaga banda muhtoj bo'ladi. Ana shu ma'noda 3 kundan ortiq uni uzlat qilmasin. So'r ahvol so'rab tursin degan ishora bor ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qarang, do'stimiz bilan so'rashishimiz ham gunohlarimiz to'kilishiga sabab bo'lar ekan-da. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ma min muslimayni yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahumā." İkkita musulmon do'st uchrashdi, bir-biri bilan ko'rishdi, qo'l berib ko'rishdi. Ko'krakni ko'krakka to'shdi, to'shga qo'yib ko'rishdi. Alloh ularning gunohini kechiradi, deyapti. Qarang, dinimiz yengillikda endi. Pul ajratmayapmiz, pul sarflamayapmiz, boshqa narsa qilmayapmiz. Do'stimizni do'st ko'rib qoldik. Assalomu alaykum, hech bo'lmaganda qo'l bilan, bo'lmasa bag'rimizga bosib ko'rsak, Alloh taolo shu sababli sizni bizni gunohlarimizni kechirar ekan. Endi xos bo'lganga qilinadigan yordam om bo'lgan, ya'ni har zamon ko'riladigan insonga nisbatan ko'proq bo'lish kerak. Uning xatolarini kechirishga haris bo'lish kerak. Chunki azizlar, xatosiz inson bo'lmaydi. Bahouddin Naqshband aytganlar, agar xatosiz insonni izlamoqchi bo'lsang, Allohdan boshqa do'st topolmaysan deganlar. Meni ham kamchiligim bor. Meni ham fe'lim kimgadir yoqmas. Xuddi shundoq meni do'stim bir narsasi yoqmas. Lekin men nima qilaman? Endi u ekan, bu ekan deb ajrab ketavermayman-da, kechirishga harakat qilaman. Ana shunda hayot go'zal bo'ladi. Do'stlik borasida gapirar ekanmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan sahobalar o'rtasidagi do'stlikni eslamaslikning ilojisi yo'q. Biz sahobalar bilan sahobalar o'rtasidagini aytdik. Lekin Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bilan sahobalar o'rtasidagi do'stlikdan bir namuna keltiray. Hasan al-Basri rahimahulloh rivoyat qiladilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makka'dan Madinaga hijrat qilar ekanlar, Savr g'origa bir kecha qoldilar. Ha, ortlardan quvib kelishdi. Buni men keyin gapirmayman, uni bilamiz. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Savr g'orining oldiga keldilar-da, Rasululloh sallamga to'xtang dedilar. Men birinchi kiray dedilar. Nima uchun bilasizlarmi? Mobodo ichida ilonmi, chayonmi bo'lsa-yu Rasulullohni chaqib olmasin deb Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu jonlarini fido qilib kirdilar. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ortlaridan kirdilar. Kirsalar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kiyimlarini yirtar va yirtilgan matolarni teshiklarga tiqib bitab qo'yardilar. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Ya Abu Bakr, kiyimlaringni yirtib tashlading-a?" dedilar. "Ya Rasululloh, bundan biror bir ziyon chaquvchi narsa chiqib sizni chaqishdan qo'rqaman." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakr g'orda o'tirar ekanlar, Rasulullohni mudroq tutdi, ya'ni uyqulari keldi. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning tizzalariga boshlarini qo'yib yotdilar. Tasavvur qiling, Rasululloh necha yoshda edilar? 52 yo 40 da payg'ambar bo'lganlar, avliyo.
52'de hicret kılı yaptılar. 52'ye kirgen adam şotta oturuptu. Dostu 51 atrafı da. Ya, ya 53 atrafı da. Ayağı, ayağını ağzı baş izge koyasın mı? Onun için o adam bilen şu derecede akı okey bu keçiyiz gerek ki. Bir joyda oturarken siz ayağına baş koyayı diyalasız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Sıddık bilen ana şunda bu geldi. Başlarını tizelerge koyup yatarkenler. Bir müddet ötkende Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın ayağını çayan çaktı. Şimdi Allah asrasın çakkan adam biledi onu yani. Çaktı, çakıp ayağını çakkan adam onu derdini meligini biledi. Ağrığı biledi o. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın ayağları ağrıp keti yaptı yu. Lekin ayağımı kımırlatsam Resulullah uyganıp ketediler dedi. Çıdadılar. Lekin ağrı küçeyip ketkenden ki yığlayı başladılar. Közlerden yaş damdı. Huddi ki bir çaynakdaki su kaynayatken de yığa geçtiler. Resulullah şart doğrulardan turdular da mabike ya Ebu Bekir. Ey Ebu Bekir ne buldu? Ne yığlayıpsan? Ladaga kademi. Ayağımı çaktı. Nega durup kızmadın dediler. Uyganıp ketmen dedim ya Resulullah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem derru Ebu Bekir'in ayağını muhalece kıldılar. Dert bir an Ebu Bekir'den ketti. Ayağı ağrımı kaldı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne dedi? La tahzan innallaha ma'ana. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip. Ey Ebu Bekir korkma Allah biz bilen bile. Ana şunda dost, ana şunda ulfet, peygamber ve sahabenin ortasında bugün vakıya. Biz bugün o derecede hem çıkışımız imkaniyeti var, lakin dünya bilen köprağı meşgul olup kalıyabımız azdılar. Tanalıylık. Köp narsanı pul görüp koyatımız. Aldırları aşk kımasayan barıp keline uğurken ki, aldığımızda kımma çakç koymasayan, ota babamız bari bir pes bir burda katken karanan niye bosayım? Aka ukaligini qilib kelavergan-ku. Yo hazır borsak osh qilish kerak imkoniyati bormi deymiz. Borsak hozir dasturxonga qo'yadigan narsasi bo'lmay qolsa hijolat bo'lib qolmasmi-ki dunyoga g'olib qoldik. Aslida bizning oqibatimiz bu dunyo matolarida emas. Mana tilda va qalbda. Allohdan so'raydiganimiz xulosai kalom hammamizga ana shunday do'stlikni ato qilsin. Allohni eslaganda ko'proq eslatadigan do'stlarni ro'para qilsin. Allohni unutganimizda sizu bizni unutma deydigan do'stlarni Alloh taolo ko'paytirsin. Azizlar so'zim xotimasida bir gapni aytmasligini o'zimga chiqayotib jahl bilan chiqdim. Bir ikki kun bo'ldi. Internetlarda juda tarqalib ketdi. Samarqandda bir mulla boshida og'u o'sha gereyimmi nasham olib ketayotganda qo'lga tushibdi degan bir axborot chiqdi. Endi buni yosh ulug'lar ko'rmagandir, yoshlar ko'rgandir. Balki endi ko'rasizlar. Mulla deyapti-da. Xalq mulla deganini kim tushunadi? Domla, biz tushunadi-da. To'g'rimi? Tasavvur qiling, mulla degani u masjidda ishlaydigan bir inson degani-da. Mulla deyapti. Boshida nasha olib o'sha gereyimmi o'sha qoradorni olib ketayotganda qo'lga tushdi deyapti. Odamlar aytadi, mana ko'rib qo'yinglar bu mullalarni deyapti. Aslida u mulla emas. Bitta eshon ekan. Eshon o'zini payg'ambar zodaman degan, murid olib yuradigan bir odam ekan. Shu sal bir yavorisi shu o'lgurdan ichar ekan, yer ekanmi, ichar ekanmi, nimadir qilar. Mani ovozimni eshitsin, ko'rsin videoni o'sha axborot tarqatganlar. Bunaqa qilmanglar. Bu nima bu? Xalq bilan ahli ilmlarning o'rtasiga adovat solish. To'g'rimi? Mayli namozxon bu gapni gapirmas, lekin namozxonlarning ustidan kulib musulmonligini da'vo qilayotganlar rosa maza qiladi-da shunda. Ana deydi, namozxonman desang, ahvolingni qara, imomni qilgan ishini, u imom emas, mutavalli ham emas, hatto masjidni qorovli ham emas. Hech kim emas u. Lekin yozib qo'yibdi, mulla gereyin olib ketayotganda qo'lga tushdi. Men shuni sizlarga yetkazishni niyat qildim. Demoqchi bo'lganim, bir insonning haqida gapirishga, dindori haqini gapirishda ehtiyot bo'laylik. Haq bo'lganda ham ehtiyot bo'laylik.
Çünkü bizde dinimiz keçirimlilikke ve aybını yaşarışke buyuradı. Onu aytıp köp adamlarının rayını kaytargandan körü, aytmastan onge insaf sorgan makul deb bilaman. Allah Ta'ala barchamizni hidoyatdan ayırmasın, yüzümüz yor qilsin, bundayin sharmandaliklardan o'zi panohida asrasin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Va sallallohu va sallama ala sayidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.